Okey bo'ldi. Uzoq ertalab 9-9 yarim atrofida o'baraman. 300 qolgan. Bo'ldi, xotiram. Xo'p. Oye. O'rta. Bular seni olaman deb yurardim. Gap yo'q. Qanchaga tushdi? 700 dedi. Amallab 670 ga oldim, o'rta. Odam bo'lmasan boru. Ey, 15 Pro Max ko'rayapsanmi? Shuningni puliga mashinani olib berardim senga. O'rtoq, qidirdim. Pulim yetmadi. Shoshganda. Men senga pul berardim. Men shu telefonni olib berardim baribir. Bo'ldi, tushundim seni. O'rtoq, nima deysan? Men qoya Gentra'ni sotdim. Yoqdimi? Nechi pul bo'ldi endi bu toychoqni narxi? Narxi shu 17.5 ming dedi. Amal taqal qilib tushirdim-da 16.200 ga oldim. Shu narxga ham Jemin mashinasini olasanmi? A bozorga chiqsa Inamarkan dodalarini beryapti-yu, do'stim. A o'rta, mana pulim bo'lganda Inamarka olardim. O'rta, shunaqa paytda bilinadi. Yaxshi yomon kuningda yoningda turadi. A yordam so'ramaysanmi, do'stim? Yordam beramiz soqqa tomonni. Sizlarni ham bir yutuqqa erishganingizda, yaxshi kuningizda o'zi aql yo'qolib, asabiylan o'ynaydigan bolalar, do'stingizlar borki, to'g'rimi? O'shanaqalarga jo'natib qo'yinglar.